Barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Mana sizlar uchun o'rtoqlar mana Damas qatoriga ham o'tdik. Bugungi sanamiz 10-noyabr o'rtoqlar hafta kuniga yakshanba Namangan mashina bozoridan sizlar uchun chiroyli qilib obzor qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, video oqsa bittadan like bosib kanalga mehmonlar obuna qo'yishni unutmang degan umiddamiz. Sizlarda ham mabodo shunga o'xshash sotiladigan mashina bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorga olib kelib o'tirmaysiz. Juda ko'pchilik o'rtoqlar uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti, ishlarini bitirishyapti, do'stlar. Bizda sotish koeffitsiyenti yuqori. Bozorda ko'rsa 5 ta 10 ta odam ko'rish mumkin. Do'stlar, bizda kamida butun O'zbekiston bo'yicha ko'radi. 10 ming, 20 ming, boshqa 100 mingga yaqin odam ko'rib boryapti. I do'stlar, Telegram kanal ham ochib qo'yganmiz. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qo'yinglar. Telegram kanalimiz Oybek.uz _ avtoyo'l. Mana ekran pastda ham turibdi. Mana shuni yozsanglar Telegram kanal chiqib keladi. Bozorga chiqmagan mashinalarimiz va sotilgan mashinalarimiz, realni sotilayotgan mashinalarimiz darvozaning tagida video qilib Telegram kanalimizga joylab boryapmiz. Kirib, bugungi kunda sotilgan mashinalarimizni narx-navolar bilan batafsil tanishib chiqishingizlar mumkin. Aka, hozir mashina shunday bo'ladi. Hozir o'taman. Aka, necha yildi? 20. 20. O'rtoqlar, 2020-yilda ishlab chiqarilgan mana Damasimizdan boshladik. Xo'p, qancha yurdi? 71 ming yo'l yurgan. Tayyormi? Tayyor o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, 71 ming kilometr yo'l yurgan kraskasichi. Kraskasi mashinada bor. Ha. Qani bo'ldi, ashyoni ko'rsatib qo'yaylik. Kraskasi o'rtoqlar mana shu burchagida bor deyapti. Mana shu kapalagida. Ha? Eshik o'tmaganmi yo eshikda ham bor mashinada? Yengil, ha? Darvozaga ishqab qo'yilgan. Ha, darvozaga ishqab olingan. Shopir haligi bo'lgan. Yangi bo'lganmi shopir? Xo'p, bo'ldi. Tayyor o'rtoqlar, chexollari bo'lgan, ha? 4 ta yumshoq balon qo'yilgan. Ha, limoniylar bo'lgan o'rtoqlar, mana salonlarni ham ko'rishingizlar mumkin. Gaz ham o'rnagan. Gaz o'rnagan. Gazlar ham o'rnagan o'rtoqlar mana. Ko'ringlarchi. Xo'p, mana ortidan umumiy ko'rinishlari. Orqa qo'llarini ham ko'rsatib qo'y. Orqada petno rehtovkalar? Yo'q, ha. Xo'p, tip bo'ladi, ehtiyot bo'lasiz. Xo'p, mana pollarni ham ko'ringlar o'rtoqlar. Polni. Xo'p, mana salon. Katalogimizga chapshibga bo'lgan ekan. Xo'p, bo'ldi. Narxi nech pul buni? 7000. Kami bor. Kami bor. Bozor bo'ldimi bunga? Bo'ldi. Qancha bo'ldi? 64 ming pul degan. 6400 dollar naqd bo'ldimi? Naqd. Bermadingiz? Yo'q. Qo'shamizmi? Qo'shamiz. 6.5 ga berasiz? Naqd. 6.5 mana shu 6600. 6.5 naqd bugungi obunachilarga bering. Beramizmi? Beramiz. O'rtoqlar, mana 6.5 ming dollar naqd sanaganga bo'lsa beraman siz obunachilaringizga deyapti. Xo'p, pul ozroqlagachi? Misol uchun 4000 5000 puli bor. Biror oyda qilib beraman deganga. Beramiz, ha? Generalni bo'ladimi? Generalni bo'ladi. Oformlangan ham bo'ladi. Muammo yo'q hujjatdan. Telefon raqamingizni bering. 94lik. 078 0500 raqamiga bemalol aloqaga chiqishaveradi. Xohlagan ustasini olib kelib, minib ko'rib, tekshirib, ha? Yoqsa do'sa, mana tepasida turib baraka qilib olishingiz mumkin. 2020 so'raganlarga o'rtoqlar. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana. Aka, bozorni bersa, xudo xolasa telefon qilsada. Ha, salomat bo'ling. Qani yangilik? Qani 14. Mana bu 158 ming yo'l yurgan o'rtoqlar. 2010, ha, 158 ming, 2014. Toza, petno rehtovkalar ham yo'q. Tayyormi bu? Tayyor, mingan tayyor. Motor xato. Gazlar o'rnaganmi? Gazlar o'rnagan. Gazlar o'rnagan. Diska balonlar qo'yganmi? 4 ta mana diska balonlar bo'lgan o'rtoqlar mana. Salonlarni ham ko'rishlar. Ya, chexol bo'lmabdi-yu. Yangi ekan. Qilib qo'yganlaringiz juda chiroyli bo'ladi. Tamam. Mana o'rtoqlar, stoykalarimiz ham bemalol ko'rib olasizlar. Bitta gaz qo'yilgan ekanda, ha? Mana o'rtoqlar, benzin gazga yuradi. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olaveradi petno rektovkasini. Nechi pul deyapsiz buni? Buni 6200 kam bor. 6200 dollar kelishtirib beriladi. Pullarini ham ko'rishasiz. Mana o'rtoqlar, pollarini ham ko'rishinglar mumkin. Mana bu tomonlari, mana. Mana shu but. Opodda vechitga qatnaganlar. Xo'p, bo'ldi. Qancha qilib beramiz buni? Naqqa. Oltidan tushamizmi? Qancha berib? 5, 5.5. Atrofida yetadimi?
5 yarımdan hem tepede mi? 5 yarım. Ne kadar olmayı mı ihtiyat? Bir tane sen eşke bu ise? Bir oramız. Orta olamını. 5 yarım ne kadar sana gengi bu ise? Bir oramın dışı. Plotorokla gen var mı? Yok. Fakat ne kadar satamız. Ozmoz burayı koyun eski yakı. Bir oramız. Ha. Misal için turun bir pulu var. Koy yani bir oraya da bir oramın dışı. Bir oramız. Bir oramız. Hüccetten bomba yok mu? Yok. Uzunuz namımızda. Generali bulu adı? Böyle. Mamması yok. Dostlar bana makul gelse telefon rakam 99'lik 080-25-60 ha. Şu nömerlerge dostlar bana müracaat. Kılavrasla 2014-158.000 yıllırken taze iken. Bu oldu. Dostlar bana makul gelse alakayı söyler. Neçi? 16 sonra geldi. Neçi? Kaç yurtta bu? 76.000 yıllırken ortala 16. Taze abi ama. Bu işte karar çesti. Bir peşin var. İki tane mektep çizilmiyor. Bu oldu. Başka yapalım mı? Hocam çoğu topladı zaten. Hocam çoğu topladı. Değil mi lan? Tekşir var ha? Bu oldu. Hani dostlar bana kuru ilaçı. Maşınamızı kalattı. Afşikolarımız gibi bana. Ne kadar tartıp uyuşuptu. Lilolim bugün kuru ilaçlarımız var. 76.000 tablo kursutu yaptı yürgeni bana. Salon kalatları. Bir de çiğ kalatı hasıyla. Bu oldu iken ortalıkta tanerovka bilen. İyi bana gazımız bu arada ortalığa bana ortadan mühik ornışını yap kurs atıp koyadıkken bu sayı ki bana kurs ile mümkün maşinamızı maloşini renkli arkaları yap. Haklıken ustayınızı yap ki bir mola tişir olur olsun. Yani yengil taş diyken cüye bırakken. Hop. Bunu nerken hiç bulgu veremiz şimdi? 6 yarım binden çü veremiz. Fakat ne? 3000 TL bölme kaç ayga? 5-6 ayga veriyoruz. 5-6 ayga hem kelişiyoruz. Orta olamana 3000 TL bölme bollardan bir mola bir hıcalat telefon kılı orasılar. Dökümet tamam boyu. Genelde afarmayla buladı. Nakka 6'dan çü hemse? Yok 6'dan az gire bana. 6-6 yarım arası da? 6 yarım az gire çü veriyoruz. 6'dan az gire bana. Ha, 6 bulan 6 yarım arası da ortası da biter de. Ucutlardan mama yok. Makul kese telefon rakamış ama? 99'luk 080-25-60 ha? Baklagan ustasını abkip, menip, kurup, tekşir alışıyorlar. Ma bağlar, sizler de hem saat aladırken maşalarıyla bu seyem, benim ona alakaya çıkışıyorsun. Saat alın öyledi bari be. Bu oldu. Batteriyen var demek. Ha? Damaslarga barter kılıramız. Ortalar, barteriyen var. Misal için, yeli eski rahatsal mı, derah bu seyem alıramız mı? Damas bir bu sen? Yok, damas bir düşün bayımız. Ha, damas iki fakat ha? Yeni eski rabı. Labo damas ge? Sparci, entere, partner. Partner kılın olad. Bu oldu. Dostlar bana makul kese aloka geç çıkıyla bana. 16. İkilesi bu arayken. Bitti numarada şu ha? Bu oldu. Bakala selam kılışaya da. Salamat buluyla. Ha. Hop, dostlar gittik şimdi biz sanki peske karab şu buru olamız. Unutur kurduk, iyi gime bir. Akele sile dağım iyi gime bir. Kursa buladı mı? Hop. Prizi 7000 ha, yürgeni. Top toz ha ki. Petno rektof giyemiyor mu? Yok, ortala bana demez. Bir sonra gelirler ki petno kestiyem yok diş yaptı. İyi gime bir. Hop, çihol. Lili olin. Hani halatlarını kurşuyla mümkün. Hani yürüyene ortalık 170.000 kursatı yaptı. Hop, bir de tanerovka kursak. Gazımız var ha? 65 TL'lik temir gazlarımız var. Ortalık hani ortadan umumi kurşuyla kurşuyla mümkün. Hop. Aki ne iş bildi yapsın arkana? Kim var? Fakat nakt mı? Fakat nakt. Kaç ay ki böyle? 6-6 yarım. Ne kadar tarafta biter mi? 6 yarımdan tepede. 6 yarım ile 7'nin orası da biter de ki. Bu salçın 5.000 pulu bu. 5.000. Bu orada mı? Bu orada. Bir işe. Bu orada ilacı. Telefon rakamıyız. 99'lik. 604-01-55. Şu nömerlerge dursa bana makul kese alakaya. Çıkurasılar 5000 kulu var gen. Buralar da bir işe bursa. Bari ilaç ha. Genelde buladım eke bu? Fakat afarmelin ha. Ha bu oldu. Dostlar fakat afarmelin eke eken. Makul kese alakaya çıkıyla. 2021-107.000 yürüyor gen. Top toza. Aka bozorchi bo'lsin, salomat bo'ling, to'g'ri telefon qilishadi. Xo'p, ketdik. Nechi biringlar?
İyi ha, bunu aldık, aldık bunu. Birinci bu aldık. Ha? Yok ya, pazar kısıp kaldı mı? Ha, ya biz kesek şu kele. YouTube'a çıkardı. Bol ha, pazarını besin. Ha? Çıkardı ha, daha kalır. Hoş. 19 kimden ha? Sıladan. Ha? Adam mı geç? 19, 119 bin. Yok, ha, 119 bin geliyor gen. 7 bin kama vardı iş yaptı gen. Hani göre işçi başkanı dostum, bana salon. Zavat halatı tut, bir kere şükürler bugün ekenlik gen. Pazar bulmadın bunu hala? Hali pazarı bulmadı. Oy bir kuskan hala ki. Ake Pitno rektöfkeler yok ha? Pitno rektöfke. Ha Pitno var. Ha Pitno'su var. Kaç tarafta bir tane bu? Nakka? Kaç tarafta? 7000 kamı bağlı. Ancak 6 yarım. 6 bulan 6 yarım arası bir tadım nah bulu borgen. 6 yarım bulan 7 arası da. 6 yarım bulan 7 arası da fakat nah ya. Misal için 5000 bulu bu. Koganı bir oraya dağı bir işe. Uladı mı? Fakat bir de sen işe. Ha oldu. Otola fakat bir de sen işe bu. Bir amız işe. Vücutlarda mama yok. Yine el buladı mı ki? Uzun genel. Ha ha ha. Demek hücretta mama bu muydu ha? Telefonla koyup götürelim mi? Şu aldığa yazıp koyganıyız ha? Ol. Dostum bana makul kese alakaya çıkasılar bana şu numarada. Bana 2019 buraya 19 bin yolu örgen. Telefon numaraları bana maaşı. Hop. Yakış gittik. 15 kimden eken bu? Sıdan peki koruyelim mi? Ortalığa 15 sonra geldiler. Buraya 11 bin yolu örgen top taza. Petin oraya tıfkı yok ha ki? Yok. Hop. Taşbaş tekkeni ge. Ha, bu oldu. Tayyor maka, chexol polik, gaz bo'lgan-a, hamma yog'i. Do'stlar, mana ko'ringlar-chi. 15 so'raganlarga apshipkalarimiz bitta nilonning qo'g'olamiz ekan. Chexol bilan ta olamiz ekan bitta. Xo'p, 111 ming yo'l yurgan o'rtoqlar mana salon. Holatlari gazi bor, ha? Mana balonlarimiz past yangi. Tanirovka bo'lgan shunga. Yo'q, ha. O'rtoqlar mana pollarni ham ko'ringlar, pol holatlari ham. Mana. Yaxshi. Aka puliga qancha? 6200 turib pulga aka. Aha. Kami bor. 200 kami bor. Faqat naqd. Ha, naqd bo'lsa yaxshi. Kreditga umuman yo'q. Variantga ham kelishaveramizmi? Endi naqd bo'lgani yaxshi, pul zarurroq. Misol uchun 5000, 4000 puli bor. Ha, bir 10 kunlarga haliga qilsa bo'laveradi. Bir hafta 10 kunga bo'lsa, kelishib kelaveradi. Misol uchun molim bor, qo'yim bor, sotib beraman deganlar bo'lsa, xo'p, kelishsak bo'ladi. Xo'p, naqqa qancha atrofda aka bu? Endi naqqa 6200 deb turibdi. Jechib-jechib shu beramiz-da. 5.5 ga bitadimi? Ha, 5.5dan jecha balantroq. Demak, 5.5 bilan 6 orasi bitadi-a? Shunaqa qilsa ham bo'laveradi. Bitadi. General bo'ladimi? Yo, generalni nomi qolgani yaxshi. Ha, o'tkazib beriladi. O'tkazib berib qo'yiladi. Bo'ldi. Hujjatda muammo bo'lmaydi aka. Hujjatda muammo yo'q. Xo'p, telefon aka? 99lik. 99lik. 396. 60-43 raqamiga do'stlar bemalol mana aloqaga chiqaversa xohlagan ustasini olib kelib minib ko'rib tekshirib ha. Yo'qsa karobkada umuman ovoz yo'q. Ovoz yo'q ha. Kraska umuman yo'q. Bo'ldi. Do'stlar mana ustangiz bilan kelib minib ko'rib tekshirib. Yo'qsa 111 ming urgan. Baraka qilib bo'laverasizlar. Bo'ldi aka, xudo xolasa. 18. Ha, bu ham sizlardan. 18 so'raganlarga bu qancha urgan? 116 urgan bu. 116 ming euro, 2018 toza bu ham. Toza bu ham. Petno rektivkalar yo'q ha. Xo'p, o'rtoqlar mana bu ham top toza 18 so'raganlarga. Xo'p. Bu ham naqa aka? Naqa bo'lsa beramiz. Variantga yo'qmi?
Endi naq bo'lgani yaxshi. Misol uchun bir 5000 bor, qolgan yetmay qolganiga. Qaroray qilib beramiz. Bir hafta ichida. Xo'p, tanirovkalar bo'lgan ekan bu ham. Salonlarni bitta ko'rsatib qo'y. Mana o'rtoqlar salonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu qancha aka narxi? 6500. Kami bor? Hozimoz bor. Altdan tushadimi aka naqqa? Yo'q, oltilaydi, bitmaydi. Oltiga bo'ladimi? Naq bitta sanashga bo'lsa. Yo'q. Oltiga ham bo'lmaydimi? Yo'q, yuradi ozgina. Demak, 6 bilan 6.5 arasida bitadi. Ha, ozgina tushib qo'ydi, xolos. Misol uchun 5000 pul borga, bir oyga. 1.5 mingina. Endi bir hafta 10 kunlar ichida bo'lsa, beraveramiz. Qilib beraveramiz. Telefon nomer shumidi aka? Telefon nomerlar shu yaqinroq. Mana. Mana shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqib olsa 2018 116000 yuborilgan top toza. Mana. Ha, 116000. Bo'lsa ma'qul kelsa shu nomerlarga murojaat qilib, ustangiz bilan kelib, minib ko'rib, tekshirib, yoqsa mana tepasida turib, baraka qilib olaverasizlar. Bo'ldi aka, xudo xolasa telefon qilishadi, bozorlaringni bersin, salomat bo'linglar, ha. Keyin endi o'tirsam o'tib ketib qoldi. Tak, tak. Nimasi bor ekan, xotin. O'tolar. Hech ko'rmadik. Mana Damas bozorida zo'r yili yurgani, hamma yerni yozib qo'yamdek qarab, bilib olib. 18 sidami ekan? Ha. Ko'rsak bo'ladimi? Mashina ham bir portlatib yuborgan. Qani 2018 62000 yurganmi? 62000 yurgan, halol bo'ladi. Top toza aka? Petno, rehtovka. Yo'q, unaqa narsalar yo'q. Yo'q, o'rtoqlar mana oppoq rangdagi 2018 ga pashti 19 ekan, ha? 19 da bu. 19 chiqqan, ha? O'rtoqlar mana ko'ringlarchi. Bitta chexol bilan alik qolamiz ekan, ha? 62000. Yo'l yurgan. Gaz o'rnagan. Ya benzindami? Yo'q, bu kishi benzindalar. Ha, gaz nimaligini bilmaydi hali. O'rtoqlar mana benzinda mashinamiz ko'rib turganlaringdek. Xo'p, nechi pul deyapsiz aka buni? 6600 deyapmiz. 6600 dollar kami bor? Albatta. Variant bormi? Variant yo'q, bo'lib bersa ham bo'laveradi. Kelsak bo'ladimi? Ha, kechgacha bersa bo'ladi. Yo, uzoqroq muddatga-da, kechgacha. Kechgacha bo'lib bersa bo'laveradi. Xo'p. Misol uchun 4000 5000 puli bor. Qolganini uzog'i bir oyda qilib berishga. Ha, uzog'i 10-15 kunga bo'lsa yetmay qolganiga do'stlar kelishtirib beramiz deyapti. U aka naqqa qancha atrofda bitadi? 5-5.5 bitadimi? Yo'q, yo'q, bitmaydi. 5.5 6-chi? Ishi 6 og'ibag'ida bitadi. 6 atrofida kelishtirib beriladi, ha? Hujjatda muammo yo'q. Srazna tarz. Generalni afarmelina bo'ladi. Generalni bo'lmaydi. Bo'lmaydi, faqat afarmelina. Bo'ldi. Telefon nomer shumi? Aysha. Ha, shu yozib qo'yilgan, ha? Bo'lsa mana ma'qul kelsa ey, mashinani ko'rsatib qo'y akalar. Mashina nomerlariga aloqaga chiqib o'rasizlar mana. 18 ga 19 62000 yuborilgan top toza ekan. Bo'ldi. Aka, xudo xolasa bozorni bersin. Salomat bo'ling. Telefon qilishadi, aka. Xo'p, Oybek us kanalidan. Aha. Xo'p, 19 bor ekan bu yerda o'rtoqlar, 19. Kimdan ekan 19 akalar? Sizlardanmi? Ko'rsak bo'ladimi? Aka. Ko'rtiram. 19 o'rtoqlar toza 81500 km yo'l yurgan. Hozir ham bir kishi edi. Nech pul ekan aka bu? Ko'rsak bo'ladimi axir? 7000. 7000? Kami bor. Bozor bo'lmadimi hali? Bo'lyapti. Nech pul qilib kirdi, desa bo'lmasa. 6.5 ga bermadingiz. Naq bo'ldimi? Qo'shkanga beramizmi? Qo'shkanga beramiz. O'rtoqlar 6.5000 dollar naq baho bo'pti 19.81500 yurganga. Qo'shkanga bo'lsa beramiz deyapti mana. Buni ham ko'ringlarchi. Hozir variantini so'raymiz. Variant barterga bo'lsa bilamiz balolari. Mana salonlari holati. Tanirov kerak bo'lgan gaz bor ekan o'rtoqlar, gazlari ham o'rnatib qo'yilgan, tayyor. Mana pollarni ham ko'rishlar. Bo'ldi hozir, ha? Bo'lishi kerak. Aka, bu variantga bormi? Ha, variantga bormi bu? Yo'q, faqat naqdga. Faqat naqdga, ha? Faqat naqdga ekan o'rtoqlar.
Hoş. Bunisi ham sizlarda? Ha, ikkisi ha. Bunisi necha yil? 19. Bu ham 19. Buni ham narxi shunaqami? Necha pul edi? 7000. 7000 kelishtirib beriladi. 6.5 ga berilmaydi, ha? Qo'shganga beramiz. Bo'ldi. Xo'p, misol uchun yetmay qolganiga bir oraga bormi? Bir oraga yetmay qolganiga kelishaveramiz, ha? Telefon nomerlar shu, ha? 95lik 023 19 76. Mana shu nomerlarga aloqa chiqib ko'rsa, bir emas, ikkita 19. Bunisi 81500, bunisi 68000 yo'l yurgan ekan, aka. Elo'lilari bor, ha? Bor. Chexollari ham bormi? Bor. Bor. Qo'shib beriladi, ha? Bo'ldi. Ruxsat mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p. Necha yil? 8. 8? Ha. 2008 mi yo 18 mi? 2008. 2008. Xo'p, 2008 qancha yurdi bu? 294. 294 ming yo'l yurgan. Kraskasichi. Kraskasi 15% o'ring. 15%. Motor, korobka, mos, shu yo'qmi? Benzinda ham yuradi, o'rtalarini, orqa pollarimiz. Bemalol ko'rib olar ekansizlar mana. Xo'p, chexol poliglari bor? Poligi bor. Poligi bor. Hatto chexol ham taqib bering endi. Bo'ldi, xo'sh. Mana yurganini realni ko'rsatib qo'yay mana. 294 ming yo'l yuribdi mashinamiz. Balonlari tashdi, yangi balonlarimiz. Endi 15% dedik kraskasini, ha? Mashinada bor. Aha. Sizlarga bor. Eşik, ha, pastda mı? Xo'p, bo'ldi. Qolgan joylari? Yaxshi. Nech pul? 4800 kam bo'lyapti. 4800 dollar kamaytirib beramiz. Faqat naqdmi? Yo'q, yo'q, naqd bo'lsa ham. Variantgacha. Variant kerak. Kelishamiz variant ham? Kelishamiz. Qancha puli borga? 2000 puli borga barmi? Yo'q. 3000 puli borga qilib bera olamiz, ha? Qolganini nechi bo'lsa, bir oraiga bo'lsa ham. Ha? Shu pul bolalar ham bemalol xijolat bo'lmay telefon qilishaversinmi? O'rtalar mana 3000 pul bolalar ham bemalol aloqaga chiqib qolsa, qolganini chipcha yetmay qolgan bir oraiga bo'lsa, kelishtirib beraveramiz. Hujjatda muammo yo'q. Generalni formulyalar bo'ladi. Xo'p, telefon nomeri shumi? Mana shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqib qolsa mana. 2008 294 ming yo'l yurgan mana shu nomerlarda murojaat qilishingiz mumkin. Xo'p, yaxshi. 17 ga 18. Ana o'rtoqlar, 17 ga 18 so'raganlarga qancha 160 ming yo'l yurgan? Tozami? Nargi tomonda. Xo'p, damaslar ko'p mana shu kapalakdagi bo'lib turadi. Nimagadir, nimaga faqat o'tmaydi? Hamma mana shu kapalagini o'zida deb turadi-da. Bo'l, tekshirib olaveradi ustasini olib kelib. Bemalol. O'rtalar mana shu yerda kraskasi, qolgan joyi top-toza. Petno rektovkalar yo'qmi? Ha, rektovka bor. Qani ko'rsatib qo'y gashetini. Ha, eshikni mana yetdi o'rtalar mana. Mana shu yerda ozgina rektovkasi bor ekan. Qolgan joyida yo'q-a? Qolgan joylari top-tozami? Ye ana o'rtoqlar assortimentni ko'ringlar. Hamma ham bor ekan. Dankrat, kuluch, kalpak, chexol, lilolinlari hamma ham bor ekan. Tayyor. Shuni qo'yib mulib ketaverar ekansiz. Ana bo'lmasa, mana narigini ham shuna qilib qo'yinglar. Xo'p, gap yo'q. Buni puli qancha? 6200 dan tushib beramiz. 6200 dan tushib beramiz. Faqat naqdmi bu ham? Naq bo'lsa yaxshi. Ya endi pul hozir oladi ham, sen o'ylaylikmi de? Misol uchun yetmay qolgani bir oyda, bir ikki oyda qilib beraman deganlarga. Qilib beraveramiz-a? 4000 pul bolalar aloqa chiqishursin, ha? 4000 pul bolalar ham o'rtoqlar xijolat bo'lmasin, bemalol aloqaga chiqib ko'ringlar. Oybek us kanalini ko'rib chiqdim desanglar, sizlarga chiroyli narxlarda qilib berishadi. Xo'p, naqqa qancha qilib beramiz buni? Naqqa telefon qilishursin, gaplashamiz. Oltidan tushamiz-a? Besh. Besh yarim. Besh yarim bilan oltin orasida bitadi. Bo'ldi. Bo'lsa mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib ko'rsa, besh yarim bilan oltin orasida kelishtirib beriladi. Telefon nomer shu, ha? Mana shu nomerlarga do'stlar bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. 17 ga 18 toza deb yozib qo'yishibdi. Bo'ldi. Xudo xolasa telefon qilishadi. Rahmat aka.
Ha bo'pti. Tak, ketdik. Dursan pastga qarab tushib yuraveraylik. Nech ko'rmadik? Adashmam, ketyapman. 2008 ko'rdik. Ha? 2000 nech ko'rmadik yana do'stlar? Komentda yozdiringlar. Voy, nech ko'rganimni men ham esimga tushib qolyapti. Ko'proq sizlarga qaysi necha yildagini olib chiqaylik. Shularni yozib tursanglar albatta ko'rsatib o'tamiz. 20. Kimdan ekan bu akalar sizlardami? Egalari yo'qmi? 20 57 ming yo'l yurgan toza ekan. Telefon nomerlari bor, narxini yozishmayapti. Egalari bo'lganda to'liqroq ma'lumot olgan bo'lar edik. Xo'p, u bu tomonda 11 lar bor ekan. Tak, sekin tushib boraveraylik, o'rtoqlar pastroqda. Yetti. Nechi u? 15 yil. 15 mi? 19 ga o'xshadi, yozib qo'ysizlar-da. 15. Xo'p, 144 ming yo'l yurgan, toza. Toza. Petnor rektivkalari ham yo'q. Yo'q. Sal chip-chipsiz ham yo'qmi, toshbosh degan joyi? Rektivkasi bor. Rektivkasi bor. Bizda joyi bor, endi u kiradigan. Ha, bo'ldi. Shuni aytib qo'yaylik deyman-da. Xo'p, bo'ldi. Mana do'stlar, ko'ringlar-chi. Tayyormi? Chexol, polik, gazlar o'rnagan. Motor korobka muz. Ayb kamchiligi yo'q. Ovoz yo'qmi? Sal bo'lsa ham. Kichchi. Bor, ikkinchisi ko'rsa. Bo'ldi. Xo'p, do'stlar mana ko'ringlar-chi. Chexol, polik, mana. Tonirovkalar bo'lgan do'stlar. Mana pollarni ham ko'rishinglar mumkin. Polni yechib qo'yishdi, tagini ko'rib olinglar deb. Mana salon holatlari ham yaxshi, chig'ullar taqilgan. Xo'sh. Qaytida endi u mushti hali bunaqasi. Mushtaymi? Ko'rsatib qo'ya shetini endi. Mana. Mana shu do'stlar. Bo'ldi. Qolgan joylarda yo'q, ha? Xohlagan ustasidan olib kelib tekshiraveradi. Puli nech pul endi buna? 6380 bor. 6300 dollar kelishtirib beriladi. Faqat naqdmi? Naqd. Variantga ham qilaylik, senda pul ozroq qoladi. Ozgina pul motor tushib qoladi, davom etamiz. Ya mayli, chaqa motor tushsa ham, cha bo'lib berishga bo'lsa, bormi? Beramiz. Kelishaveramizmi? Qancha puli borgan? 5000 puli borga, 4500, 4000 puli borga ketib kelishaveramiz. Ha, demak 4000, 5000 puli borga necha oygacha bera olamiz? 3 oymi? Yangi yilgacha. Yil oxirigacha. O'rtoqlar, yil oxirigacha bo'lsa mana 4000, 5000 puli borga ham qilib bera olamiz deyapti. General avtomobillar hammasi bor. Bo'ladi, muammosi yo'q. Naqqa qanchaga? Naqqa keyin so'rash bo'lsa 6300 deyamiz. 6dan tushamiz, ha? Tushamiz. 5, 5.5. 5600 so'rab turibdi-ku. Bermadingiz. Naq bo'ldimi? Naq. Ha, o'rtoqlar 5600 naqqa berishmayapti. Mujilga yaqina qo'shganga berib yuboramiz. O'rtoqlar 5.5 ning 6 ning orasida bitadi. Hujjatlarda muammo yo'q. Xohlaganlar yeringlar ham qilib berilaveradi. Telefon raqam 99. 99lik. 461. 54. 54. 51. 51 raqamiga do'stlar bemalol Oybek uskanalidan ko'rib chiqdim deganlarga chiroyli narxlarda qilib beriladi. Bo'ldi. Do'stlar mana bemalol 4000 5000 puli borlar ham xijolat bo'lmasdan telefon qilaverasizlar. Qolganini mana 1-2 oy, 3 oygacha variantga ham qilib beraveramiz deyapti. Ma'qulki, sal og'aga chiqinglar mana. 15144 ming yo'l yurgan top toza mana shu nomerlarda bo'lishadi. Xo'p, yaxshi, ketdik endi o'rtoqlar. Nech ko'rmadik endi yana? Tak. 17, 19. Tak, endi dehqon akalarimiz kam nimagadir o'rtoqlar. Bozor ko'rib turibsizlar, avjida. Endi do'stlar, mana bu tomonda Damas birlarga ham yaqinlashib qoldik. Endi Damas birda arzonlarini atdenni video qilamiz do'stlar. Mana Damas ikkilarni chiroyli qilib mana e'tiborlarga taqdim etib bordik. Mana Damas birlarni ham qaranglar. Oybek uskanal aka. Zo'rlari chiqibdi. Xudo xolasa, endi buni atdenni video qilamiz, ha?